Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar, sog' omonmisiz? Bugun 16-sentyabr, Assalom O'zbekiston dasturi yana efirda. Assalomu alaykum, yangi kunni katta rejalar bilan boshlagan aziz yurtdoshlar, bugunga qilgan ham orzularingiz, rejalaringiz amalga oshishiga chin dildan samimiy tilakdoshmiz. Kun davomida yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lsin deya dasturimiz taqdimotiga kirishamiz. Demak, dasturimiz haqida qisqacha. Bugun 16-sentyabr xalqaro azon qatlamini himoya qilish kuni. Hamda jahon tozalik kuni va shu munosabat bilan Davlat ekologiya qo'mitasidan mutaxassis taklif qilganmiz. Shu bilan birga suvni tejash mavzusida ham qiziqarli suhbat bo'lib o'tadi. Shuningdek, texnika olamidagi yangiliklardan ham xabardor bo'lasiz. Parijdagi mashhur Luvr muzeyiga Shodiya begim bilan birgalikda tele sayohat ham uyushtiramiz. Yosh matematik olim hamda siz sog'ingan taniqli xonanda Salohiddin Azizboyev studiyamiz mehmoni bo'lishadi. Demak, dasturimiz davomida biz bilan birga bo'ling. Bilasizmi, Islomiddin, bugungi kunda tashqi ko'rinishiga befarq bo'lmagan yurtdoshlarimiz juda ham ko'pchilikni tashkil qilmoqda. Nima yeyotganiga ahamiyat berishadi, kaloriyalarni hisoblashadi. Mana masalan, bir stakan, demak, olchada 18 gram va bitta nokda 17 gram shakar mavjud ekan. Mana shunday hisoblash, albatta inson bir kunda qancha miqdorda shakar iste'mol qilishini bilib olishi mumkin ekan. Va albatta bu mana shu o'lchamlarni boshqa bir shirinlik iste'mol qilayotganda ratsionga kiritib qo'yish ham kerak bo'ladi. Ko'pchilik semirib ketmaslik uchun ham shakarni ozroq, ya'ni kamroq iste'mol qilishga harakat qiladi. Sizlarga shu o'rinda bir ma'lumot, semirib ketmaslik uchun nafaqat kaloriyalarni hisoblash, balki ularni yoqishni ham o'rganish kerak. Qanday desangiz, albatta jismoniy harakat bilan, jismoniy mashqlar bilan. Bu uchun hozir biz bilan birgalikda badan tarbiya mashqlarini bajarsangiz ayni muddao bo'ladi. Marhamat. Assalomu alaykum. Sizlar uchun bugun oddiy va oson yengil mashqlarni tanladik. Agarda tayyor bo'lsangiz, boshladik. Qo'llarimiz belda, boshimizni o'ngga chapga aylantiramiz. 1 2 3 4 o'ng tomonga 1 2 3 4 yana bir marta 1 2 3 4 1 2 mashq tugadi. Keyingi mashqimiz yelkalar uchun. Yelkalarimizni oldinga 4 marta, orqaga 4 marta aylantiramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 yana bir marta 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Qo'llarni ikki yonga ochgan holatda mush qilamiz. Bilaklarimizni oldinga, orqaga aylantiramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqqa o'tamiz. Qo'llarimiz oldinda. Ketdik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqimiz bellar uchun. 1 2 3 4 1 2 3 4 Yana bir marta bajaramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqqa o'tamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1
2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Bugünkü mashqlarimizni nafas ruslash bilan tugatamiz. Qadrli muxlislar, erta tongdan biz bilan birgalikda badan tarbiya mashqlarini bajarib olgan energiyangiz kun davomidagi xayrli ishlaringizga sarf bo'lishiga tilakdoshmiz. Eslatib o'tamiz, siz O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston dasturini tomosha qilyapsiz. Ayni daqiqalarda esa teletomoshabinlar e'tiboringizga bugungi kun ob-havo ma'lumotlarini taqdim etamiz. Nima deymiz? Keling, hozir ob-havo ma'lumotlarini taqdim etishdan oldin studiyamizning ilk mehmoni bilan tanishtirib o'tsak. Demak, Gulasal Nazarova bugun ham studiyamizda mehmon. Va ko'rib turganingizdek ajoyib taqinchoqlari bilan tashrif buyurganlar va bugun ham bizga go'zal taqinchoq yasab beradilar. Qarang, qanchalik chiroyli mana. Menimcha bunday taqinchoqlar kelinlarga ham yarashadi. Turli xil marosimlarda taqsa ham bo'ladi. Mana bu taqinchoqni ham qarang, shunday chiroyli ramziy ma'noda anor ham bor ekan. Bugun qanday taqinchoq yasab berasiz bizga? Assalomu alaykum. Yana bir bor tashrif buyurganim uchun juda ham xursandman va minnatdorman. Xudo xolasa bugun bo'yin uchun maxsus zebigardon. Aha. Bo'yin uchun tayyorlab ko'rsataman. Bu kelinlar uchun mo'ljallanganmi yoki barcha ayollar taqsa? Barcha ayollar uchun. Ziyofat, to'y hasham. Umuman olganda mana shunday taqinchoqlarni taqib barcha opa-singillarimiz, umuman olganda ayollarimiz, go'zal ayollarimiz o'zini malikadek, shahzodadek his qilib yursa ajabmas. Hozir Gulasalni tomosha qilib, albatta havas qilishadi va men ham mana shunday taqinchoqlarni yasay olarmikinman deb. Nima deb o'ylaysiz, u sharoitda yasasa bo'ladimi? Yasasa bo'ladi. Bu ko'rinishi murakkab tuyulgani bilan yasalish oson. Demak, aziz muxlislar, e'tibor bilan kuzatamiz Gulasalni, qanday jarayonlar ketishini va nimalar ishlatasiz? Bugungi qaradigan ishimizda ambur qisqichlardan foydalanamiz. Keyin kalso o'zini anaqalari bor. Toshlari, toshlar bizga kerak bo'lar ekan. Demak, bu temir asosli fantaziyaga bog'liq. Fantaziyaga bog'liq. Ko'ramiz, tomosha qilamiz. Balki sizni ham qo'lingizdan mana shunday ajoyib taqinchoqlarni yasash kelar. Keling endi hozir Islomdan siz ob-havo ma'lumotlarini yetkazguningizcha men choy damlab kelaman. Mehmonga choy. Juda soz. Unda men boshladim. Marhamat. Demak, ko'ramiz bugun yurtimizda qanday ob-havo hukmron bo'lar ekan. Demak, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida bugun kunduzi havo harorati 23-28 daraja atrofida bo'lishini ko'rsatyapti. Buxoro hamda Navoiy viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 27-32 daraja issiq bo'lishi kutilyapti. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo hamda Toshkent viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 27-32 daraja issiq bo'ladi. Surxondaryo hamda Qashqadaryo viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 30-35 daraja issiq bo'ladi. Farg'ona, Andijon hamda Namangan viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 25-30 daraja atrofida bo'lishini ko'rsatyapti. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun kunduzi havo harorati 27 hamda 29 daraja atrofida bo'lishini ko'rsatyapti. Qadr muxlislar, albatta har qanday ob-havo sharoitida ham bizning kayfiyatimiz juda ham yuqori, a'lo darajada bo'lishiga tilakdoshmiz. Demak, yurtimizda iliq havo hukmronlik qilyapti, studiyamizda esa qaynoq choy tayyor mehmonlarni kutib olish uchun. Albatta. Lekin avval sizlarga bugun ham savol e'lon qilmoqchimiz. Savolingizni yana bir bor sinab ko'rmoqchimiz. Demak, nomini savolni o'qib bersangiz. Albatta, bu savolimiz, bugungi kun viktorina savolimiz yana bevosita ayollarimiz bilan bog'liq bo'lyapti. Zukko, albatta, umuman olganda go'zal ayollarimiz bilan bog'liq ekan. Diqqat, savol.
Avtomobilin qaysi qismi ayol kişi tomonidan ixtiro qilingan? Savolni qaytaraman. Avtomobilin qaysi qismi ayol kişi tomonidan ixtiro qilingan? Javoblar qanday bo'lishini taxmin qilyapman. Javob variantlarimiz ham bor. Variantlar, marhamat. Demak, A varianti old oyna, B varianti yon oyna va D varianti oyna tozalagich. Gulasal, siz nima deb o'ylaysiz? Qaysi variant to'g'ri? Ayollar tomonidan ixtiro qilingan qaysi biri deb o'ylaysiz? Bilmadim. Demak, siz mana shu taqinchoqni yasash mobaynida o'zingizni javob variantingizni hozirlab turishingiz mumkin. Dasturimiz so'ngida biz variantingizni aytsangiz, albatta e'lon qilamiz. To'g'ri yoki noto'g'riligini aytamiz. Shu jumladan siz ham qadrli muxlislar. Mana hozir ekranlaringizda namoyon bo'lgan manzilga javoblaringizni albatta yo'llang va ism-sharifingizni yozish, qayerdan ekanligingizni yozish ham yodingizdan chiqmasin. Ko'rsatuv davomida o'qib boramiz va ko'rsatuvimiz so'ngida g'olibni e'lon qilamiz. Aynan g'alaba sizga nasib bo'lishini chin dildan tilaymiz. Shu bilan birgalikda bugun o'z shukrona kunini nishonlayotgan yaqinlaringiz bo'lishi mumkin. Mana shu yaqinlaringizni salom tabriklaringiz bo'lsa, ularga bizning Telegram manzilimizga albatta yuboring. Biz dasturimiz davomida e'lon qilishga va o'z egalariga yetkazishga harakat qilamiz. Ayni daqiqalarda taqdimni boraqlaymiz. Marhamat. Har yili sentyabr oyining 3-shanbasida dunyoning ko'plab mamlakatlarida Jahon tozaligi kuni ekologik aksiyasi o'tkazilib, uning maqsadi keng jamoatchilikni hududlarni ifloslanishdan tozalash bo'yicha birlashtirishga qaratilgan. Ushbu ko'ngilli fuqarolik aksiyasi doirasida hamma ishtirok etishi mumkin bo'lgan ommaviy tozalash kunlari va ma'rifiy tadbirlar rejalashtiriladi. Xalqaro ozon qatlamini himoya qilish kuni 1994-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 16-sentyabrni Xalqaro ozon qatlamini himoyalash kuni deb e'lon qildi. Bu kun ozon qatlamini yemiruvchi moddalar to'g'risidagi Montreal bayonnomasining imzolanishi sharafiga belgilangan. Meksika mustaqilligi kuni 1810-yilning 16-sentyabrida Meksika Ispaniyadan mustaqillik erishgan. Poytaxti Mexiko. Amerikalik aktyor Peter Michael Falk 1927-yil 16-sentyabrda Nyu-Yorkda tug'ilgan. Columbo roli bilan mashhur aktyor bolaligida xavfli o'sma tufayli o'ng ko'zini yo'qotgan. U 3 yoshda ko'zoynak taqishni boshlagan va keyinchalik uni shisha ko'z bilan almashtirgan. Qizig'i shundaki, bu tafsilot Peter Falkning Gollivudda aktyorlik karyerasini yaratishiga to'sqinlik qilmadi, aksincha uning tashrif qog'ozga aylandi. Atoqli o'zbek adibi Zulisonayn shoir Sadriddin Salim Buxoriy 1946-yil 16-sentyabrda Buxoro viloyati Buxoro shahrida ziyolilar oilasi to'lgan. Uning bir qator asarlari nemis, ingliz, turk va tojik tillariga tarjima qilingan. O'zbek va tojik tillarida she'rlar yozgan. Bahodir Naqshband yoki 7 pir risolasi Samajon Azimov tarjimasida Germaniyada bosilib chiqarilgan. Xonanda Rayhon G'aniyeva 1978-yilning 16-sentyabrida Toshkent shahrida tug'ilgan. Onasi Tamara Shokirova taniqli aktrisa, otasi Otabek G'aniyev ham aktyor bo'lgan. Aziz muxlislar, O'zbekiston telekanalida Assalomu O'zbekiston dasturi jonli efirda davom etadi. Kun davomida aloqa kafesini aslo tark etmasin. Biz studiyamizga navbatdagi mehmonimizni qarshi olamiz. Demak, mehmonimiz bilan tanishtirib o'taman. Suv xo'jaligi vazirligi suvni tejaydigan sug'orish texnologiyalarini joriy qilishga ko'maklashish bo'limi boshlig'i Farhod Qo'ziyev, marhamat, studiyamizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanday? Yaxshi yetib keldingizmi? Rahmat. Marhamat. Xush kelibsiz Farhod aka. Marhamat. Assalomu alaykum yana bir bor. Xush kelibsiz. Kayfiyatlar qanday? Yaxshi juda. Demak, erta tongdan bugungi kun uchun barcha rejalarni tuzib oldingiz va g'ayrat sujoyatni boshlab oldingiz. Xo'p, shunday. Ana endi Farhod aka, siz bilan bugungi kunda albatta bugun suv tanqisligi bo'yicha gaplashamiz. Bizga gapirib bersangiz, avvalambor bugungi kunda suv tanqisligi qay darajada bizning respublikamizda? Suhbatimizni shundan boshlasak. Avvalambor assalomu alaykum. Respublikamizda biz o'rtacha ko'p yillikka nisbatan 50-51 marta suv ishlatadigan bo'lsak, ushbu suvlarimizning asosiy 80% qariyb 80%
Bizga qo'shni davlatlar hududidan shakllanadi. Bu Amudaryo sistema havzasi qo'shni Tojikiston, Afg'oniston hududlarida, Sirdaryo havzasi bu qo'shni Qirg'iziston hududidan shakllanib keladi. Shu sababli ham bizda o'sha foydalanilgan suvlarimizni 20% bor yo'q, 20% o'zimizni nimada shakllanadi tabiiy havzalarimizda. Aholi soni yildan yilga oshib borar ekan, bu o'z-o'zidan o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirishga talab oshadi. Va ularning oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga talab oshiradi. Buni zaminida faqat o'sha suv resurslarini o'sha yildan-yilga ko'p iste'mol qilish ehtiyoji ortib boradi. Xuddi shunaqa. Mana 90-91 yildan tahlil qiladigan bo'lsak, respublika bo'yicha 60-62 milliard metr kub suv ishlatilgan. Aholi soni 20-21 million atrofida bo'lgan. Bugungi kunda mana aholimiz qariyb 36 million oshdi shu bugungi kunda. Suv resurslarimiz lekin ko'p yillikka nisbatan 50-51 millionga kamaygan. Bu degani bir aholi boshiga to'g'ri keladigan suv o'sha 90-91 yillarda 3100-3200 metr kub bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda bu ko'rsatkich 1400-1500 metr kubgacha tushgan. Ya'ni 50-55% ga suv resurslarimiz o'sha odam soniga oladigan bo'lsak, suv resurslarimiz kamayganini ko'rsatib turibdi. Bilamizki, dunyo bo'yicha bugungi kunda suv tanqisligi muammosi bu bir katta global muammoga aylanib bormoqda. Aynan yurtimizda mana shu muammoni oldini olish borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda, mana texnologiyalar joriy qilinmoqda, shular haqida ham gapirib bersangiz. Mana 2019-yil o'sha davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan qarorlar bilan o'sha qishloq xo'jaligida suvni tejaydigan texnologiyani joriy etishni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash mexanizmi, ya'ni ularni subsidiyalash mexanizmi yo'lga qo'yib berildi. Ya'ni o'sha dalalarda sug'orish davrida yo'qotilgan suvni oldini olish bo'yicha keng ko'lamli islohotlar boshlandi. Biz 2019-yilgacha bo'ladigan amalga oshirilgan ishlarni tahlil qiladigan bo'lsak, 2019-yilgacha bizda respublika bo'yicha 45-50 ming gektar maydonlarda faqat suv resurslari joriy qilingan. Bu mana shu islohotlar boshlangandan keyin o'sha davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash mexanizmi yo'lga qo'yilgandan keyin bugungi kunda ushbu ko'rsatkich 1.2 million gektarga yoki o'sha sug'oriladigan maydonlarda 28% ni qamrab olishga to'g'ri qamrab olindi. Bunda o'sha 1.2 million gektarda qariyb 400 ming gektardan ortiq maydonlari aynan mana shu tomchilatib sug'orishga qolgan o'sha 500 ming gektardan ortiq maydonlar lazer uskunasi yordamida tekislash, undan tashqari yomg'irlatib sug'orish, diskret sug'orish texnologiyasi joriy qilindi. Endi lazerli tekislash kiradigan bo'lsak, o'sha respublikamizda mana shimol qismi deymiz, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatlarida o'sha yerlari kuchli sho'rlanganligi uchun ham mana shu hududlarda juda ham keng tarqoq qilinyapti va juda ham keng ko'lamli savollar bo'lyapti mana shu lazer tekislashlar bo'yicha. Mana shu suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy qilgan fermerlar bor, ular ham davlat tomonidan qanday imtiyozlar bilan qo'llab-quvvatlanib kelmoqda, shular haqida ham gapirib bersangiz. Albatta, o'sha suv texnologiyalari joriy qilgan fermer xo'jaliklarida shu voyat o'tgandek 2019-yildan boshlab subsidiyalash mexanizmi qo'yildi. Bunda o'sha paxta maydonlarida tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilganlar har bir gektar maydon uchun bazaviy hisoblash miqdorlari belgilangan subsidiyalarda, bunda paxta maydonlarida 8 million so'm, mevali bog'larda tomchilatib sug'orish texnologiyasini qilsa 6 million so'm qilib belgilangan. Yana bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak, mana shu 2019-yilda shu islohot boshlangan bo'lsa, bu yildan yilga subsidiyalash mexanizmini takomillashtirib kelinyapti. Natijada mana 2019-yilda o'sha sabzavot yoki poliz ekinlarida, keyin oziq-ovqat ekinlarida agar texnologiyani shu suv tejamkor texnologiyani joriy qilsa, ular 1.5 milliondan 2.5 million so'mga subsidiya olardi. Mana davlatimiz rahbari tomonidan mana shu yil 2023 yil 1 aprelda qabul qilingan qaror bilan, prezident sonli qarorlari bilan ushbu ko'rsatkichlar ham 8 million so'mga tenglashtirildi. Ya'ni ularni qo'llab-quvvatlash yana ham kengaydi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Farhod aka, endi bugungi kunda mana shu suvni tejash borasida isrofgarchilikka yo'l qo'ygan yuridik shaxslar deymizmi, jismoniy shaxslar deymizmi, ularga qanday ta'sir choralari qo'llanilmoqda? Va qo'llash nazarda tutilgan yoki? Davlatimiz rahbari tomonidan o'sha hududlarga tashrif tuyog'ida aytildi, o'sha zovurga suvni tashlash bu xiyonat deyildi. Lekin o'sha mana hozir bizda suv xo'jaligida suv nazorat inspeksiyalari bor. Ular tomonidan joylarda o'sha kuzatuv ishlari olib boriladi, monitoring ishlari olib boriladi. Ularda
zo'rga tashish holatlari kuzatilsa yoki o'sha dalalarda ekin maydonlarini sug'orsa suvda isrofgarchilik qilinsa, ular o'sha qonunda tartibida belgilangan nimalar bo'yicha jarimalarga solinadi. Menimcha mana shu suv tanqisligini oldini olish uchun nafaqat fermerlar, xo'jaliklar, balki har bir shaxs, har birimiz mas'ulmiz, to'g'rimi? Bu borada ham albatta aholi o'rtasida ham tushuntirish ishlari olib borilyapti, albatta. Mana shu borada ham fikrlaringizni eshitsak. Ayniqsa yosh avlodni bu borada tarbiyalash. Menimcha mana shu maktab o'chog'idan boshlash kerakmi-kan? Yoki undan ham avvalroq oiladan boshlash kerakmi-kan? Juda to'g'ri, mana shu suv tejashtirishlarini joriy qilish bo'yicha ishlar boshlangandan keyin, o'sha biz 2019-yillardan naqsak, bu soha bo'yicha bizda mutaxassis yetishmasdi. Shu vaqtda juda ham mutaxassislar kam edi, chunki o'sha 2019-yilda boshlangan texnika joriy qilish boshlanganda biz asosiy naqamiz texnika asos kunlari ham xorijdan kelardi 90% bizga o'sha loyihalashda, qurilish montajlarida yordam beradigan mutaxassislar ham asosan Turkiya yoki Izrail, Xitoy davlatlaridan kelishganda. Mana shu islohotlar boshlangandan keyin Suv xo'jalik vazirligi huzuridagi o'sha kasb-hunar kollejlarida suv tejamkor texnologiya servis xizmat ko'rsatish texnik degan kasb yo'nalishi ochildi. Bundan tashqari o'sha Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar instituti, Milliy tadqiqot universitetida o'sha suv tejamkor texnologiyalar bo'yicha darslik, magistratura yo'nalishida mutaxassislik yo'nalishlari ochildi. Bundan tashqari o'sha vazirlik tashabbusi bilan suv tejovchi texnologiyalar bo'yicha kitob darslik qo'llanma chiqarildi va bu o'sha Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan o'sha darslik sifatida qabul qilishga tavsiya qilindi. Endi bugungi kunda qo'llanilyaptimi? Bugungi kunda o'sha darslik jarayonida shu kitobdan foydalanyapti. Bundan tashqari o'sha bizda hozir vazirligimiz tomonidan har xil videoroliklar ishlab chiqilyapti. O'sha bog'chalarda, maktablarda naqlishga va u videoroliklar o'sha ommaviy va mahalliy telekanallar orqali keng yoritib borilyapti. Boya aytib o'tganimdek o'sha suv tejovchi texnologiyalar bizda suvimizni 80% o'zi qo'shni davlatlardan kelgandan keyin biz o'sha har bir fuqaromiz, har bir fermerimiz suvni asrashga, avaylashga biz qaysidir ma'noda majburmiz, chunki oldin oqqan suvda qadri yo'q deydi-ku. Shunaqa o'shaning uchun biz o'sha bu borada targ'ibot tashkilotlarini olib borish va o'sha joylarda tushuntirishlarni olib boryapmiz. Albatta, suv bu hayot manbai, shunday ekan albatta uni bir tomchisini ham asrab avaylashimiz kerak va bu borada oilada ham, nafaqat tashkilot, maktablarda, balki oilada ham albatta farzandlar bilan nima deydi, tushuntirish ishlari olib borilishi kerakmi-kan, uni qadrini, balki ana shu qadim-qadimlardan yetib kelgan afsonalar aytib berilishi kerakmi-kan, albatta hammamiz qadrlashimiz kerak. Sizga fikrlaringiz uchun albatta katta rahmat, yetkazgan ma'lumotlaringiz uchun. Albatta, xalqimizda bir hazil tariqasida aytilgan maqol bor, davlat qashoqlashib qolmaydi. Lekin bu ibora suv mavzusiga kelganda umuman menimcha bu ibora yaramaydi. Shunday ekan, bu suvni tejash borasidagi mavzuga jiddiyroq e'tibor berishlaringizni so'raymiz aziz yurtdoshlar. Farhod aka, sizga berilgan ma'lumotlar uchun tashakkur. Sog' bo'ling. Albatta, kelasi dasturlarimizda biz bu mavzuni yana davom ettiramiz. Salomat bo'ling. Men sizni kuzatib qo'yaman. Rahmat. Aziz muxlislar, dasturimizni esa lavha bilan davom ettiramiz. Demak, Xitoyning Hangzhou shahri mezbonlik qiladigan 19-chi Osiyo o'yinlariga sanoqli kunlar qolyapti va shunday palada poytaxtimizda polo sport turi bo'yicha Toshkent ochiq turniri tashkil qilindi. Jarayonni kuzatgan hamkasbimiz Faxriddin Samadov lavha tayyorlab kelganlar. Hozir birgalikda tomosha qilamiz. Tan olib aytish kerak, keyingi yillarda mamlakatimizda ot sporti yangi bosqichga ko'tarildi. Endi mamlakat milliy chempionatlarida toblangan yigit-qizlar Osiyo va jahon chempionatlarida ham o'z so'zlarini aytishmoqda. Polo musobaqalari bilan bir vaqtda istidodli vakillarimiz o'z tulporlari bilan chiqishlar ham qildiki, bu muxlislarga manzur bo'ldi.
O'zbekistonda ot sportimiz ham rivojlanib ketdi. Yilqichilik va men polo musobaqalari juda ko'p. Bizda 1 yilda 12 ta musobaqamiz bor. Bir yil ichida yilning boshidan biz Amirsoy tog' maskanlarimizda mana shu polo musobaqasini qor ustida o'tkazamiz va undan keyin bahorda Navro'zga mana shu hamma bayramga biz mo'jallab mana shu musobaqani uyushtirganmiz. Oxirgi yilning ichida hozir 20 ta komanda bizda tayyor bo'ldi. Xalqaro musobaqalarga chiqib o'ynaydiganlar komanda ko'p o'zi. Hozir endi oldimizda ot sporti yo'nalishida ham Osiyo o'yinlari turibdi. Mana mana shu otlarimiz Yevropa davlatlarida tayyorgarchilik ko'rib o'quv mashg'ulotlarini o'tkazishdi va hozir Xitoy Xanjo shahriga samolyotda Belgiyadan Les shahridan uchib Xanjoga borishadi. 10 bosh otimiz bor. Shu otlarni ham olib borib Xanjoda Osiyo o'yinlarida qatnashib, mana shu 45 ta davlat ichida, xudo xolisi meni ishonchim komil, mana shu 45 ta davlat ichida 5 talikka tushamiz degan umiddaman. Bola sport bo'yicha an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan Toshkent ochiq chempionatida 7 ta jamoa o'zaro bahs olib bordi. Musobaqaning e'tiborli jihati shundaki, bu gal maydonda xotin-qizlardan tashkil topgan jamoalar ham bellashdi. To'g'ri, hali bu jamoalar o'z raqiblariga ishonarli qarshilik ko'rsata olmadi, ammo har bir musobaqada ularning tajribasi ortib boradi. Qolaversa, qator musobaqalarda g'olibni qo'lga kiritib kelayotgan erkaklar jamoalar bilan bahslar ular uchun mahorat darsini o'tab berdi. Ochiq chempionat so'ngida g'olib va sovrindorlar munosib taqdirlanishdi. Aziz muhlislar, Jannat Magon yurtimizni tozaligini asraylik. Biz esa dasturimizni davom ettiramiz. Studiyamizda yana bir mehmon bor. Demak, eslatib o'tamiz aziz muxlislar, bugun 16-sentyabr xalqaro ozon qatlamini himoya qilish kuni hamda butun jahon tozalik kuni shu munosabat bilan studiyamizga ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi boshqarmasi bosh mutaxassisi Nomonjon Shokirovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling. Kelibsiz. Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Marhamat. Marhamat. Kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Marhamat, o'tirishingiz mumkin. Marhamat. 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 Salomatmisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Salomat. Avvalo suhbatimizni keling, davlatimiz rahbari Dushanbe shahrida o'tkazilgan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining 5-chi maslahat uchrashuvida ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari prezidentimiz Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi kelgusi hamkorlik istiqbollari yuzasidan qator takliflarni ilgari surdilar. Suhbatni keling mana shundan boshlasak, umumolganda bugungi kunda kechayotgan islohotlar, yangilanishlar haqida. Darhaqiqat yurtboshimiz Dushanbe shahrida bo'lib o'tgan 5-chi Markaziy Osiyo mintaqa davlatlarining uchrashuvida bir ajoyib g'oya va fikrni oldiga surdi. Sabab avvalambor Markaziy Osiyoda bugun iqlim o'zgarishi juda ham katta tahdid solib kelmoqda, nafaqat bizga, atrofimizga. Mana shu nuqtadan nazardan to'rtta narsani oldiga surdi yurtboshi. Birinchisidan 2024 yilda bahor oyida Samarqand shahrida iqlim o'zgarishiga bag'ishlangan xalqaro forumga mana shu mintaqa delegatsiyasini a'zolarini taklif etdi. Avvalambor-da, chunki bu masalani mana shu hamkorlikda biz qo'shni davlatlarimiz bilan mintaqa a'zolaridan buni hamkorlikda ko'rib, ishtirok etib, albatta buni chora-tadbirlar ko'radigan bo'lsak, albatta biz buni oldalar. Sabab bugungi kunda Markaziy Osiyo mana Oral dengizi qurib ketdi. Hozirgi kunda changlarning, tuzlarning mana shu shamol natijasida 800 kilometrgacha uchib borish holatlari ta'kidlanyapti. Bu esa juda hatto tahdid solyapti. Qolaversa 2050 yilga borib suv tankisligi 40% qadar xalqaro ekspertlarning fikriga qaraganda kamayishi kutilmoqda. Demak, mana shu
tahdidlerini, iklim özgürlüğünü hazırdan biz birgeli zami yaratı, hamkali işi alıp baradıkken bu şey, elbette bizim koyamız. İkincisinden bana şu iklim barakaralıge ve yeşil tarakiyatını meselesine hem aldıge sürdü. Bana şu bu işe Merkezi Asya devletlerine hamkaliydi, yagana strateji işlep çıkaradıkken bu şey, bana şu biz koyuluyen 2050'de boladıgın taktirlerde olduğunu oğlan bulamız. Biz hazırdan bunca tergeli görüşümüz gerekiyor. Şunun için biz yurttaşımız hazırdan kaybolup bana şu meselelerine kadar ilgiler sürdü. Şöylen bir gün yana bir tanesi bana mintakada iklim barkararlığı ve yeşil tarakkatını cari etiş meseleleri bu için. Bir de bana şimdi avalan bir gün tertiplerini şekillendirip alış ve onların ameli çare tedbirlerini hem körüş meseleleri keşif alış ve gayeleri ve fikirlerini ilgiler sürdü. Şu bilen birge, kala olursa, yani şu ekoloji ait meseleler boyunca ekoloji vazirlileri derecesi de, yani şu Merkez Asya'da, yani şu ekolojik mülakat platformasını yaratış mesele gayelerini sürdü. Bu, yüde katta bir kızık iş ben kütüb alındı, müşavir şartı bölge ilgisilerden. Ve yani şimdi biz geliyoruz da, yani şu rüya kılıp, yani şu işlerde amelge aşırı bu şey. Elbette biz künçilerin aldığını alalımız. Bu bilen biz İnsanların hayat ve fukaraların salametliği, ekoloji taktik buzuluşunu aldığını alış, azakat hafsizliğini aldığını alıp, durmuş derecemiz tarakat bu yaşlı rivojlanışı alıp ona degen zamin yaratışı asos salın. Aytib o'tganimizdek, bugün azon qatlamini himoya qilish kuni. Mana şu azon qatlamini buzilishi qanday salbiy oqibatlarga olib kelishi mümkün, qanday global muammolar vujudga kelishi mümkün. Mutaxassis sifatida fikrlaringizni bilmoqchimiz. Juda ham to'g'ri savol berdingiz. Bu azon moddalari nashi atmosferik havosini buzilishi juda katta bir tahdid solib kelyapti. Biz Özbekistan hem devleti, 198 devleti meneşe azam buluşma maddeleri konvensiyasiye azab buluyor ve özlerinin mecburiyetleri olingen. Bana bütün misalda ayet edigen bu ise saddakılığı da adamla çöntüredik. Bana hoşuna devletimizde eski devirde böyle Baykanur nimesi vardı, Kazakistan hüdüdü. Ana şehirde raketler uçurlardı, doğru mu? Kosmosker uçurup çıkardılardı. Bana şimdi çıkarırken de raketler tamamen ana şehir azam katlamını yor o'tgandan aşağıda juda katta haligi tuynik paydo bo'ladi. Çünkü mana yerdan to 15 km tepaga davr kishilar bordasi bo'lsa, u yerda qatlam bo'lishi munosabatlar, ana shu yor o'tgandan keyin u yerda juda katta sovuq oqimi kirib keladi. Buni ko'p odamlar biz endi sal Baykonurdan uzoqdamiz, lekin bari buni ta'sir biladi. Buni olimlar yana o'rganib isbotlab berishi kerak, chunki buni iklim o'zgarishiga ta'siri bor. Şu bilen birge indi bu birinci tarafta. İkinci tarafta bana hamamız, hanedalarımız, muzlak işlerimiz var. Bana bizim Özbekistan'da hazır, az kışlak özel mahsulları, başka mahsulları saklayış için muzlak işler hem kuruyordu. Ana şehirde işletiliyorken muzlak işlerdeki azon maddeler, buzucu maddeler var da. Mesela can aldı. Fren maddeleri bunlar köpüren. Bana şu fren maddeleri azon maddelerini buzucu madde hesaplarını atrafke salbiy tasir ederdi. Mana shu holatni oldini olish maqsadida O'zbekiston hukumatı özünün kararlarını ve milli dasturlarını kabul qildi. Mana shu holatki 2020 yildan 2030 yilgacha mana shu azon moddalarini buzadigan moddalarni O'zbekistonga ishlab chiqarish ve eksport qilish va olib kirishga cheklovlar qo'yildi. Qolaversa kvotalar ham belgilab qo'yildi mana shu. Shu darajada aborildi. Misol uchun aytishim mumkin, mana bitta narsa xlor fitor uglerod 12 bu taqiqlangan. Tetraxlor metan, tetraxlorid etanlar mana shu mamlakatimizda taqiqlab qo'yildi. Bundan beri ishlatilmayapti. Qolaversa biz mana shu kelgusida buni rioya qilyapmiz va o'zimizni O'zbekiston olayotgan azon moddalarni buzilmaslik majburiyatini bekamiko'z bajarib kelyapti. Endi bitta narsa biz nafaqatgina buni chegalab qo'yishimiz, balki uni texnologik jarayonlarda ham nol varianti keltiradigan toza chiqizi texnologiyalar joriy qilish hisobiga ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Tushunarli. Demak, mana shu moddalarni o'rnini bosa oladigan moddalar bor. Zarar yetkazmaydigan moddalarni ishlab chiqarish bo'ladigan moddalar bor. Ashlar almashtirilib, natijasi oborilyapti, chunki kvota bekorga belgilanmagan. Sekin asalni bosqin boshqich yo'lga qo'yiladi. Hozirga ko'rilayotgan
muzlagichlar yoki bo'lmasa o'zimizda ishlab chiqarilgan muzlagichlarda hammasi ana shu ekologiya toza. Azon buzadigan moddalar yo'q, bemalol hayotga yechirib ishlatishimiz mumkin. Mana bugungi kunda yana yashil maydonni ko'paytirishga juda katta e'tibor qaratilyapti. Buni ham qandaydir ijobiy tomonlari bormi shu azon qatlamini saqlab qolishga? Albatta, albatta, albatta. Avvalan bir mana daraxtlar yashil makon hisoblanganiga, yashil taraqqiyot bo'lyapti, yashilga o'xshab. Chunki qayerda daraxtlar ko'p bo'lsa, ana shu yerda mutadil ekologik muhit bo'ladi. Demak, insondan boshlab to jonzot va hayvonot dunyosi hammasi ana shu yerda rohat olib o'rmonlarda yashaganda shunga o'xshab muhit yaratiladi. Shuning uchun bizim mamlakatimizda 44.8 million gektar bo'ladigan bo'lsa, shuni aksariyat qismida hozir 10-12 million gektar maydonda o'rmonlashtirishlar amalga oshirilyapti. Biz xalqaro talab darajasi yaqinlashib boryapmiz, yashilni kerakmiz. Bitta misolda aytaman, mana Qozog'istonda nima Ostona shahrida yangi qurildi poytaxt tashkilidimi? Ular ana shu atrofini yashil daraxtlar bilan ekish bo'yicha dasturini qabul qilib, Uraldan kelayotgan sovuq oqimni to'xtatishga muvaffaq bo'lishyapti. Chunki o'radida shu nimani Ostona shahrini ko'pki daraxtlar ekishnasi biznesni ekish hisobiga shunga erishyapti ular. Va ekishni davom etyapti. Yoki bo'lsa Turkmanistonga borganingizda agar yashadan ham shunday hol. Endi bizda ham daraxtlar bor. Mana hozir yurtboshimiz mana shu yaqindagina yangi Toshkent shahrini qurish bo'yicha 19 ming gektar rejasi bo'yicha loyihalarni ko'rib chiqdilar. Ana shu loyihada ham yashil makonni yaratish, atroflar daraxtlar ekib muvoza qilib mutadil havoni yaratishga va iqlim yaratishga qaratilgan choralar hozirdan loyihalashtirilmoqda. Ana endi bugungi kunda ekologiyani asrash va kelajak avlodga yetkazish faqatgina ekologiya vazirligining emas, balki barcha tashkilotlarning zimmasida turgan vazifa. Bu borada hamkorlik qanday, boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda qanday yo'l qo'yilgan? Bu avvalambor atrofni muvoza qilish bu bizga mana shu mustaqillikdan keyin kirib kelgan vazirlik, oldin yo'q edi. Shuning uchun mana shu tashkil bo'lgandagi ishidan beri juda katta ishlar oldim. Avvalambor ekologik qonunlar, me'yor hujjatlar ishlab chiqilib, vazirliklar, idoralar, mahalliy hokimlar, fuqarolar o'rtasida o'riladigan tamoyillar hammasi avvalambor jahon standartlariga yaqinlashtirib qonunlar qabul qilindi. Hamda hamkorlik kuchaytirildi. Chunki bugungi kunda har qanday qurilish obyektlari ekologiya vazirligining ekologiya davlat ekologiya xulosasini olmasdan biror tarzda boshlay olmaydi. Bu mana shu qonunda belgilab qo'yildi. Mana shu qoling qo'yxona qurasizmi yoki uy qurasizmi yoki yo'l qurasizmi, zavod yirik qurasizmi, kim bo'lsa xo'jalik yuritishda qat'iy nazar hammasi ekologik xulosa bizdan olganda ekan bo'ladi. Shundan keyin mana shu zamin yaratilib, hozir bu borada xatti-qadamlar yaratilib boshlanyapti va tartibga olinyapti mana shu borada. Biz hamkorlik bundan tashqari biz xalqaro tashkilotlar bilan ham loyihalarni amalga oshirishda bemalol mana shu bioximliklik bo'ladimi yoki bo'lmasa ana shu bugungi kunda jamiyatda butun jamiyatda iqlim global iqlim o'zgarishi bo'lyapti mana parni gazlar tashlanyapti mana shularni oldini olish uchun har xil loyihalar hamkorlik ishlari kuchaytirilgan va biz ular bilan juda yaqinda hamkorlik olib boryapmiz. Qolaversa, sizlarning matbuotingizda bu ham bekamsiz hamda veb saytlarda e'lon qilib borilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, hammamiz mana shu ekologik barqarorlikni saqlashga mas'ulmiz. Bunga shunchaki qarash kerak emas, albatta. Katta rahmat. Biz ham Assalomu O'zbekiston dasturi bu borada ekologiya vazirligi bilan hamkorlik qilayotganda juda ham mamnunmiz. Tashrifingiz uchun, berilgan ma'lumotlar uchun tashakkur. Albatta, kelgusi dasturlarimizda bu mavzularni yana davom ettiramiz degan umiddamiz. Tozalikni qolib ketdi. Albatta, hozir biz jonli efirdamiz. Birozdan so'ng bu mavzuni yana takrorlashga va'da beramiz. Salomat bo'ling. Men sizni kuzatib qo'yaman. Katta rahmat sizlarga. Rahmat, rahmat. Yaxshi o'tkazinglar. Aziz muxlislar, dasturimizni esa texnika olamidagi yangiliklar bilan davom ettiramiz. Sutli polietilen
Amerikalı kimyogerler ommaga qadoqlashning yangi turini, oziq-ovqat mahsulotlarini qadoqlash uchun yeyiladigan plyonkani taqdim etdi. Xususiyatlar bo'yicha u polietilenga juda o'xshaydi, lekin atrof-muhit uchun ancha foydali. U sigir sutining ajralmas qismi bo'lgan kazeindan tayyorlangan. Butunlay biologik parchalanadi va inson salomatligi uchun xavfsizdir. Bundan tashqari siz uni mahsulotdan olib tashlashingiz shart emas. Qizdirilganda plyonkaning o'zi eriydi va idishning tarkibiy qismlaridan biriga aylanadi. Masalan, agar siz qopchali eriydigan qahva tayyorlasangiz, bu juda qulay. Atrof muhit uchun mutlaq foydali bo'lib, bunday plyonkalar yana bir afzalliklarga ega. Ya'ni oqsil tuzilishi tufayli mahsulotlar uzoqroq saqlanadi, chunki ular kislorodning oksidlovchi ta'siridan yaxshiroq himoyalangan. Dush o'rniga suv changi. Dushga o'rnatilgan Nebia moslamasi butun dunyo bo'ylab ko'plab qiziquvchilarga ega bo'ldi. Bu nafaqat ekologik toza turmush tarzi tarafdorlari, balki atrof muhitga g'amxo'rlik qilish bilan hech qanday aloqasi bo'lmaganlar orasida ham mashhur. Gap shundaki, u gigiyena muolajalari paytida suvni 70% ga tejashga yordam beradi. Bu nafaqat tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, balki oila byudjetini tejash imkonini yaratadi. Tejamkorlik ilg'or texnologiyalar orqali erishiladi. Moslama suv oqimini millionlab tomchilarga aylantirib, suv bug'i ta'sirotini yaratadi. Natijada oddiy dushga qaraganda 3 barobar kamroq suv sarflanadi. Bundan tashqari, barcha foydalanuvchilar bunday dush dam olishga va stressni tezroq bartaraf etishga yordam berishini ta'kidlashadi. Kartoshka plastmassasi. Shvetsiyalik talaba Pontus Torqvist tomonidan plastmassaga muqobil mahsulot ixtiro qilindi. U o'z ixtirosini talabalar o'rtasida The James Dyson Award tanlovida taqdim etdi va shu tufayli finalga chiqdi. Musobaqa uchun u o'z ixtiro qilgan materialdan bir martalik dasturxon to'plamini tayyorladi va uni potato plastik deb atadi. Yigitning fikriga ko'ra, bunday organik plastmassa odatdagisini butunlay almashtirishi mumkin. Uni olish uchun faqat kartoshka kraxmali kerak bo'ladi. Shu bilan birga material 2 oy ichida oddiy organik komponentlarga parchalanadi. Bu esa chiqindilar miqdorini kamaytirishga yordam beradi. Albatta, texnologiya bir yerda to'xtab qolmaydi. Shunday ekan, eng yangi texnolam yangiliklar bilan tanishni xohlasangiz, dasturlarimizni kuzatib boring. Qadr muxlislar, dasturimiz davom etadi. Ko'rsatuvimizda endigina ko'rishga chog'langan muxlislarimiz uchun bugungi kun viktorina savolini takrorlamoqchiman. Avtomobilning qaysi qismi ayol kishi tomonidan ixtiro qilingan? Bugungi viktorina savolimiz mana shunday edi. Biz esa studiyamizda navbatdagi mehmonimizni qarshi olamiz. Demak, mehmonimiz bilan tanishtirib o'taman ajlar. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Romanovskiy nomidagi matematika instituti kichik ilmiy xodimi, yosh olim Abdurahmon Aliyev. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kiring. Kelibsiz. Salomatsiz, kayfiyatlar qanday? Marhamat. Va alaykum assalom, xush kelibsiz yana bir bora. O'tirishingiz mumkin, marhamat. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yangiliklarni eshitib juda ham xursand bo'ldik. Siz olib borayotgan izlanishlar dunyo olimlarini ham qiziqtiryapti ekan. Mana shu qilayotgan ixtirolaringiz haqida bizga ham gapirib bersangiz. O'zi qanday ishlar hozir teletomoshabinlarimiz ham qiziqib qolishdi. Nima ekan o'zi uni? Aslida biz olib borayotgan izlanishlar matematikaning dolzarb zamonaviy matematikaning dinamik sistema eng rivojlangan yo'nalishlardan biri dinamik sistemalar yo'nalishida bo'lib, bir o'lchovli dinamik sistemalar bilan shug'ullanamiz. Aylana akslantirishdagi dinamik sistemalarni hayotga tatbiqlari juda keng bo'lgani uchun butun dunyo olimlari shu soha bilan shug'ullanishadi. Aslida dinamik sistemalar yo'nalishida dinamik sistemalarning hayotga tatbiqlari fizika, kimyo, tibbiyot, axborot xavfsizligi kabi muhim hayotga kerak bo'ladigan sohalarda keng qo'llaniladi. Biz izlanayotgan ishlarda esa aylana akslantirish dinamik sistemasida esa yurak kasalliklari, axborot xavfsizligi nazariyasi kabi sohalarda keng qo'llaniladi. Shuning uchun dolzarb hisoblanadi hozirgi kunda. Tibbiyotda ham demak qo'llanilar ekan. Tibbiyotda yurak kasalliklaridan aritmiya kasalligini matematik modelini tuzishda qo'llaniladi. Endi aritmiya kasalligini turlari ko'p.
shularda har xil matematik modellar qo'llaniladi. Shulardan birida aylana aksantlash dinamik sistemasi katta yordam beradi. Qarang, maktabda yosh bolalarga matematikani o'rganish albatta kerak, hayotda deyiladi. Nima kelsa, do'konga borganda kerak bo'ladi. Mana hattoki tibbiyotda ham kerak bo'layapti ekan. Juda ham qiziqarli. Bugun bo'sh qo'l bilan kelmabdilar. Demak, bu sizning yutuqlaringiz natijasi, shundaymi? Diplomlaringiz. Ko'rsak bo'ladi? Mana. Bu qaysi yutuqlar va oho. Talabalik davrimda medallar hammasi birinchi o'rin uchun. Boshqa yutuqlarim ham bordi, hozir olib kela olmadim. Bugun olib kelganlaringiz bilan tanishtirib o'ting. Nima uchun olgansiz bu mukofotlarni, diplomlarni? Abituriyentlik davrida olimpiadalarda, matematika olimpiadalarida qatnashganman va talabalik davrida xalqaro matematika olimpiadalarida qatnashib diplomlar va medallar qo'lga kiritdim. O'zi matematikaga qiziqish qanday boshlangan? Chunki boshqa sohalarga qandaydir qiziqish paydo bo'lishi mumkin. Matematika endi ko'pchilik uchun juda murakkab bir fan deb o'ylashadi, qiyin fan deyishadi. Uni qiziqarli o'ziga tortadigan jihatlari ham bo'lsa kerak. Aslida yoshlikda dadam katta sababchi bo'lganlar. Yoshlikdan matematikaga qiziqtirib boshlaganlar. Undan keyin matematika sohasida bilimlarim ancha yaxshiroq bo'lgani uchun, maktabda yaxshiroq o'qiganim uchun Kitob tumanida o'qiganman, Qashqadaryo viloyati. Ustozim Baxtiyor Abdiyev tomonidan katta turtki bo'lgan olimpiadalar tomonga, olimpiadalarga qiziqish, olimpiadalarga tayyorgarlik ko'rsatganlar. O'shanda matematikaning go'zalligini ko'rganman. Olimpiadaga, matematikada olimpiadaga tayyorgarlik ko'rgan odam matematikaning go'zalligini ilk go'zalliklarni ko'rishni boshlaydi. O'shandan keyin Milliy universitetiga matematika yo'nalishiga kirishga qaror qilganman va ilmiy izlanishlar olib borib, haqiqiy mana go'zallik ichida yuribman. Ana endi ayting-chi, umuman olganda ilm bilan shug'ullanish igna bilan quduq qazish bilan baravardir. Siz mana shu ilmiy izlanishlarga umuman olganda bugungi kunda qancha vaqt ajratasiz? O'zi aslida biz matematika institutida ishlaymiz, shuning uchun matematika institutida sharoitlar juda yaxshi yaratib berilgan. Asosiy vaqtimiz ilmiy izlanishlarga sarflanadi kuni bo'yi matematika institutida. Undan tashqari matematika xuddi boshqa sohalar kabi ijod qilishga moslashgan soha bo'lgani uchun nafaqat biz ish jarayonida, yo'lda yurib ketayotganda, umuman boshqa ovqatlanayotganda, boshqa vaziyatlarda ham shu masalani o'ylab ishlashga harakat qilinadi. Ayrim masalalar yillab o'ylanadi, ayrim masalalar tez chiqadi. Shuning uchun unga qancha vaqt sarflashni aytish juda qiyin. Matematika hayotingiz mazmuniga aylanib ketibdi. PhD ham yo'qlabsiz shu yerda. Hozir qolsa bo'ladi. Studiyaga kelib ketishni ham hisoblab, bugungi rejaga kiritganmisiz? Ha, shunaqa. Ba'zi yo'lda kelib ketganingizda o'ylayverasiz. Matematikada, misol uchun, boshqa fizika, kimyo kabi laboratoriya, boshqa narsalar shart emas. Qog'oz, qalam va miyada o'ylab ketsangiz ham bo'laveradi ko'p narsalarni. Albatta, mana shu yuqorida aytib o'tgan olimlarni qiziqtirayotgan izlanishingiz hozir qaysi bosqichda o'sha? Biz hozirgi yo'nalishda, hozirgi anonda ikkita yo'nalishda ustozim ilmiy rahbarim bilan birga ikkita yo'nalishda ilmiy izlanishlar olib boryapmiz. Bitta yo'nalishi fundamental matematikada fundamental loyihalar bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi uni amaliyotga tatbiq qilish borasida olib boryapmiz. Demak, fundamental loyihada olib borayotgan ishlarimizda nima desam ekan, qanaqa bosqichda? Shu demak, yaxshi natijalar kutilyapti. Shunaqa, yaxshi natija kutilyapti. Narigisi bo'lsa, amaliyotga joriy qilishidan bo'yicha endi boshlayapmiz uni. Unda ham natijalar oldik, xudo xohlasa e'lon qilmoqchimiz. Abdurahmon, mana bir har bir ixtirochini, har bir olimni to'g'rirog'i va umuman har bir insonni oliy bir maqsadi bo'ladi. Mana shu maqsad sari harakat qiladi. Sizning eng katta maqsadingiz qanday? Nimalarni ko'zlagansiz hayotda? Demak, misol uchun har bir futbolist jahon chempionatiga chiqishni va g'olib bo'lishni, kuboklar, oltin to'p va hokazolarni olishni xohlaydigan bo'lsa, har bir matematik matematika sohasida beriladigan eng katta yutuqlardan biri
Fields medali, Abel mukofoti, shu kabi matematika sohasidagi mukofotlar olishni xohlaydi. Men ham shunaqa rejalarim, maqsadlarim bor. Albatta, bugungi kunda PhD'ni ham yoqlabsiz-a? Yosh bo'lishingizga qaramasdan yaratilgan imkoniyatlar haqiqatdan rostmi? Mana tengdoshlaringiz bor, sizga o'xshamoqchi bo'lgan yoshlarga. Yaratilgan haqiqatdan yaratilgan imkoniyatlar juda ham zo'r. Faqatgina ilmiy izlanishlar olib borib ishlash qolgan xolos. Ayniqsa matematika institutida va ilmiy rahbarlarimiz, ustozlarimiz tomonidan katta qo'llab-quvvatlashlar bo'ladi, bo'lyapti. Ularga hammalariga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Bu olganda mana shu yaratilgan imkoniyatlarga ilm borasida, ilm jihatidan biz ham mos bo'lishimiz kerak, to'g'rimi? Shunaqa. To'g'risini aytganda sizni ko'rib juda ham xursand bo'layapmiz, chunki yurtimizda mana shunday iqtidorlar, iqtidorli yoshlar ko'payapti va barcha orzularingizga yeting deymiz. Omad tilaymiz. Rahmat kattakon. Bu yutuqlaringiz albatta boshlanishi, ishtirokingiz uchun tashakkur. Kelgusi ishlaringizda muvaffaqiyat tilaymiz. Ustozlaringizga, ota-onangizga rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Qadrli muxlislar, dasturimizni texnika yangiliklari bilan davom ettiramiz. Xalqimizning milliy qahramoni, dovyurak va mohir sarkarda Jaloliddin Manguberdi tavalludining 825 yilligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki ushbu mavzudagi esdalik tangalarining sotuvini yo'lga qo'ydi. Muomalaga chiqarilayotgan tangalar 15 va 20 gram og'irlikdagi oltin hamda 31 gram og'irlikdagi kumush tangalardan iborat. Tanganing old tomon markazida Jaloliddin Manguberdining ot ustida qilich tutgan timsoli gavdalantirilgan. Uning tashqi aylanasida esa Jaloliddin Manguberdi tavalludining 825 yilligi yozuvi hamda sarkardaning hayot yillari aks ettirilgan. Tanganing orqa tomonida O'zbekiston Respublikasining gerbi va xaritasi aks ettirilgan. Uning tashqi aylanasida esa O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki hamda tanganing nominalini anglatuvchi yozuvlar joylashtirilgan. Mamlakatimiz fuqarolari yangi turdagi esdalik tangalarini tijorat banklarining filiallaridan sotib olishlari mumkin. Sotuvi yo'lga qo'yilgan filiallarning manzillari hamda boshqa ma'lumotlarni O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining rasmiy veb-sayti hamda Telegramdagi maxsus bot orqali tanishish imkoniyati mavjud. Qadrli muxlislar, dasturimiz davom etadi. Albatta, Komiloxon texnika yangiliklarini biz Axborot 24 dasturidan so'ng albatta beramiz. Hozir esa yuqorida aytib o'tganimizdek, dasturimizni endigina tomosha qilishga kirishgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, bugungi viktorina savolimizdan yana takror e'lon qilamiz. Albatta, e'tibor bilan tinglang. Agar eshitmagan bo'lsangiz, demak, avtomobilni qaysi qismi ayol kishi tomonidan ixtiro qilingan? E'tiboringizni monitorga qaratishingiz mumkin va albatta bu yerda ham javob variantlari turibdi. A varianti old oyna, B varianti yon oyna, D varianti oyna tozalagich degan variantlar bor. Siz to'g'ri deb o'ylagan javob variantini yo'llashingiz mumkin. Bizga javob variantlari ham kelmoqda. Ekranlaringizda namoyon bo'lgan manzilga albatta javob variantingizni yo'llang. Ismi sharifingizni yozish, qayerdan ekanligingizni yozish ham aslo yodingizdan chiqmasin. Biz esa mohir qo'llar burchagimizga e'tiborimizni qaratamiz va bu yerda tinimsiz mehnat qilayotgan dasturimiz avvalidan beri mehnat qilayotgan mohir qo'llar Gulasal Nazarova, marhamat. Ajoyib. Tayyor bo'lay deb qopti, to'g'rimi? Ya, tayyor, xolos. Ko'rsata olamizmi hozir yoki yarim tayyor shaklda ko'rsatingiz kelmayapti? Chunki nimaga ko'rsata olamiz? Ajoyib. Shakli. Yana qotish kerak, shuning uchun. Juda ham chiroyli. Zeb gardon. Halozgina joyi qolgan. Biroz hali yana ishlanishi kerak. Lekin hozir ham ko'rinib turibdi, juda ham chiroyli taqinchoq chiqadi. Ajoyib. Va menimcha hozir kuzatib borishayotgan bo'lsa, yurtdoshlarimiz qilinish jarayonlarini ham ko'rishyapti, lekin menimcha u sharoitida bajarish biroz qiyin bo'lsa kerak. Baribir ustoz kerak bu borada, shogird tushish kerak, to'g'rimi? Shunaqa yasalishi unchalik ham murakkab emas.
qilsa bo'ladigan. O'rgangan odamga o'rgatgan emas. Qiladigan ish uyda bemalol biznes qilib shundan foyda qilsa bo'ladigan ish. Albatta opa singillarimizga motivatsiya bo'lish ma'nosida qiyin emas demoqchilar. Juda soz. Siz jarayonni yakunlaguningizcha biz esa dasturimizni davom ettiramiz. Yana kim bor Osman Turkiyich? Ko'rugdan 40 raqqosay 40 ashula chiqdi. Nima? Ulardan birontasi ham yoqmadi. Menimcha filmning qahramonlari sizni o'ylagandek artistlardan emas. Teatrlardan qidirish kerak. 20 seni orzuliklaring yuzaga chiqadigan bo'ldi. Obro, olqish, dugonalar hasad. Xo'sh, mendan ham artist chiqarmikin ha? Xuddi artistni o'zidan. Bizga yosh talantlar kerak, ha? Bilasizmi, kishilarni maftun etadigan yosh talantlar. Xo'sh. Marhamat. Ro'barolarda zo'r talantlar. Diqqat. Syomkani boshlaymiz. Motor. Respublikamizda bunday talantlarning soni sanog'i yo'q Usmon Turdiyich. Ularni izlab topish kerak. Tarbiyalash, ko'tarish kerak. Aziz muxlislar, Assalom O'zbekiston dasturi yangi loyihaga qo'l urdi. Talantlarni izlaymiz. Qadrli muxlislar, xalqimiz orasidan haqiqiy talantlar bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling. Qo'shiq aytasizmi, raqsga tushasizmi, umuman olganda hammani qoyil qoldira olish qobiliyatiga egasizmi? Bizga murojaat qiling. Qiziqchilik qilib, odamlarni kuldirish qobiliyatiga ega bo'lsangiz ham albatta murojaat qilishingiz mumkin. Shu bilan birga, betakror rasmlar chizasizmi yoki ko'z boylagichlik qilasizmi? Marhamat, qisqasi talant bo'lsa bas. O'zingizni talantliman deb hisoblasangiz, bizni ijtimoiy tarmoqlarga, rasmiy manzillarimizga 2-3 daqiqalik mana shu video roliklarni, ya'ni o'zingiz haqingizdagi, talantingiz haqidagi video roliklarni yuboring. Biz eng saralarini tanlab olamiz va studiyamizga mehmon sifatida taklif qilamiz. Albatta, teletanlov g'oliblari esa yil yakunida O'zbekiston telekanalining yil faoli 2023 marosimida tantanali e'lon qilinadi va qimmatbaho mukofot ham topshiriladi. Qadrli muxlislar, o'zingizni talantliman deb hisoblasangiz, Assalom O'zbekiston dasturiga tashrif buyuring va talantingizni yurtdoshlarimizga ham ko'rsating. Mana shunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Aziz muxlislar, eslatib o'tamiz, siz O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston dasturini tomosha qilyapsiz va albatta viktorina savolimizni takror e'lon qilmoqchiman. Viktorina savolimiz quyidagicha edi. Avtomobilning qaysi qismi ayol kishi tomonidan ixtiro qilingan? Ekraningizda albatta javob variantlari ham qo'yilgan. Bizning ijtimoiy tarmoqlardagi Telegram manzillarimizga allaqachon javoblar yo'llangan, Komilaxon. Demak, javob variantlari aynan sizdan kelgan. Variantlarni o'qiyman. Assalomu alaykum. Menimcha bu oyna artish moslamasi bo'lsa kerak, Toshkentdan yo'llangan ekan. Bu old oyna bo'lsa kerak, ayollar ko'proq old oynaga qarashadi degan javob varianti ham bor. Albatta, men ham aynan mana shu variantda javoblar ko'proq kelsa kerak deb o'ylagandim. Old oyna bo'lsa kerak, Shahrisabzdan Mohinur yo'llagan ekanlar javob variantini. To'g'ri javobni albatta ko'rsatuv so'ngida e'lon qilamiz. Hozir esa faqat variantlarni o'qiyapman. Yon oyna bo'lsa kerak, bu javob varianti Shohruh ismli yurtdoshimizdan kelgan ekan. Bu oyna artish moslamasi degan variant Nargiz ismli muxlisamizdan kelgan ekan. Assalom O'zbekiston dasturi ijodkorlariga alangali salom. To'g'ri javob bu old oyna degan javob variantini yo'llashibdi yurtdoshlarimiz. Gulasal, sizni variantingizni ham bilsak, ko'rsatuv avvalda aytmaganingiz nima deb o'ylaysiz? Menimcha ham shu oynarta degan. Oynarta degan, ha, oynarta degan moslama deb o'ylayaptilar. Oyna tozalagich. Umolganda o'ylab ko'ring, ayollarimiz ko'proq nimalarga qiziqishi mumkin? Demak, javob juda ham oddiy. Marhamat. Demak, keling, boshqa qiynamaylik, yurtdoshlarimizni to'g'ri javobni aytib qo'ya qolaman. Albatta. Demak, aziz muxlislar, ayol kishi tomonidan ixtiro qilingan moslama bu oyna artish moslamasi edi. Tabriklaymiz mana shu variantni yo'llagan barcha yurtdoshlarimizni. Gulasal, sizni ham tabriklaymiz. Qarang, ayollar tozalikni juda ham yaxshi ko'rishadi. Mantiqan o'ylab qaraganingizda albatta to'g'ri javobni topgan bo'lardingiz. Yana bir bora tabriklaymiz barcha to'g'ri javob yo'llaganlarni.
Albatta bu olganda mana shu old oyna bo'lsa kerak deb ko'pchilik yurtdoshlarimiz shunday o'ylagan bo'lishi tabiiy, chunki ayollarimiz ko'proq oynaga qarashadi, o'zini aksini ko'rishni yaxshi ko'rishadi degan xulosalarga ham borishi mumkin. Umuman olganda go'zal ayollarimiz atrofni go'zal ko'rishligi uchun oyna artgich edi. To'g'ri javob mana shunday edi. Demak, aziz muxlislar, biz birozdan so'ng, ya'ni axborot 24 dasturdan so'ng yana siz bilan ko'rishamiz va keyingi soatda mashhur taniqli xonanda studiyamizga tashrif buyuradilar. Salohiddin Azizboyev ijrolaridagi ajoyib qo'shiqlarni tinglashingiz mumkin. Bundan tashqari salom tabriklaringiz bo'lsa, yaqinlaringizga yo'llab qo'yishingiz mumkin. Keyingi soatda to'g'rirog'i keyinroq, ya'ni axborot 24 dasturdan so'ng mana shu tabriklarni ham o'z egalariga yetkazamiz. Hozir esa Gulasalga yana yuzlanamiz. Jarayonlar qanday kechmoqda? Yakuniga yetib qoldimi? Yakunlab qoldim. Yakuniga yetib. Agar yordam kerak bo'lsa, bexijolat Kamilaxondan qanday taqsim mumkinligini keling ko'rsatamiz. Qanday qilib ko'ylaklarni ustidan chiroyli qilib taqib. Menda ko'rsatib qo'ymoqchilar. Ajoyib. Mana. Demak, mana namoyish qilamiz. Juda ham chiroyli, to'g'risi. Qayta joyiga qo'yish yo'q lekin. Bu ko'ylakka unchalik mos tushmadi-ku, lekin juda ham chiroyli kechki ko'ylaklarga menimcha mos tushadi. Kelinlar ham va nafaqat kelinlar, yosh qizlar ham, ayollarga ham menimcha birdek yarashadigan go'zal, chiroyli taqinchoq bo'libdi. Menga ham juda ham yoqdi. Demak, bu uchun bizga mana shunday toshlar kerak bo'ldi. Va qancha vaqt ketdi? Yasash yarim soatdan oshiqroq. 40 daqiqa, yarim soatdan oshiqroq vaqt ketibdi. O'zingiz ham mana shunday shogird tushib o'rgansangiz, o'zingiz uchun mana shunday chiroyli taqinchoqlarni yasashingiz mumkin. To'g'rimi Gulasal, sizning fikrlaringiz bu borada? Bu borada. Shu mana ijtimoiy tarmoqlardan o'rganib yasash boshlaganman. Ustozim deyarli yo'desam ham bo'ladi. O'zingiz. Ustozingiz ijtimoiy tarmoqlar. Shunaqa. Juda sog'. Ma'lumotlar. Aziz opa-singillarimiz, albatta siz ham mana shunday go'zal taqinchoqlarni yasab, uy sharoitida yasab ko'rishingiz mumkin ijtimoiy tarmoqlarda va albatta Gulasalga ham shogird tushishingiz mumkin. Demak, ijtimoiy tarmoqlardan ham oqilona foydalansa bo'lar ekan, mana isbotini ko'rdik. Foydali ma'lumotlarga sarflang vaqtingizni, aytlar. Gulasal, ishtirokingiz uchun tashakkur. Albatta kelgusi dasturlarimizda ham mana shunday ajoyib ayollarimizni go'zalligiga go'zallik qo'shadigan taqinchoqlarni yasab ko'rsatasiz degan umiddamiz. Ishtirokingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Aziz muxlislar, biz esa Axborot 24 dasturdan so'ng yana ko'rishamiz.